Assalamualaikum az obunachilar. Sizlar bilan doktor Sabirov azizlar orzu qilib kutilgan vaqt yetib keldi. Bizlarda YouTube knopka keldi. Ya'ni 100 ming obunachi bo'lganimizga YouTube bizlarga knopka jo'natdi. Hozir shuni borib olamiz azizlar. Qanunda bo'lmasa ketdik. Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't come. Azizlar, bize poştaka yetip geldik. Xuda xalası hazır alamız. Keyin sizlere abzorunu görsetemen. Kanab olmasa gittik. Azizlar, poştanı aldık. Xuda xalası. Bunu az barıb açıp sizlere görsetemen. Doğrusu açsam, konsum içime sıkmayayım durdu. Bu nerseni, bu dakikalarını arzu qilib kutvadik. Albatta bu quvonchni sizlar bilan baham göraman. Kanalda bo'lmasa bizdan kuzatishda davom eting. Ketdik. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Azizlar, aytib o'tganimdek, YouTube knopka keldi. YouTube knopkani borib olib keldik. Konsum içimga sig'mayapti. Juda ham xursandman. Albatta, bu YouTube'ga erishishimda sizlarni hissangiz juda ham katta. Hammangizga kattakon rahmat deb aytib qolaman. Albatta, bundan keyin ham meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Azizlar, qanunda bo'lmasa, cho'zmasdan, vaqtni o'tkazmasdan YouTube knopkani ochamiz. Bismillah. Juda ham hayajonlanibman. Albatta, bu YouTube'ga erishish uchun sizlarni yordamingiz juda ham katta bo'ldi. Hammaga kattakon rahmat. Meni qo'llab-quvvatlab, videolarimni ko'rib, o'ziga bo'lgan ishonchini orttirib, sog'lig'ini yaxshilab kelayotgan azizlarga hammasiga kattakon rahmat. Bundan keyin ham qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Mana ochib ham oldik. Endi korobkani ichini ochamiz. YouTube'dan bizlarga xat. Hozir buni o'qib ko'rsataman. Undan oldin knopkani ko'rsataman sizlar. Mana sizlar, orzu qilib kutilgan knopkamiz yetib keldi. Juda ham xursandman. Mana sizlar. Present to Dr. Sabirov. 100 ming obunachi uchun berilgan knopka. Hammangizga kattakon rahmat. Azizlar, juda ham xursandman.
Hozirlarga o'qib ko'rsataman. Xatda nima yozilgan? Azizlar, xat bilan tanishib chiqamiz. YouTube 100 ming obunachi uchun xat jo'natgan bizlarni tabriklab, bu YouTube bilan tabriklab qo'yishgan i bu yerda Susan opamiz ham qo'l qo'yibdi. Azizlar, juda ham xursandman. Sizlar albatta bu kunobtiga erishish uchun juda ham katta mehnat qildik. Albatta sizlar va bizlar bu YouTube'ga erishdik. Bu sizning YouTube'ingiz azizlar. Bu sizlarniki. Azizlar xudo xohlasa bundan keyin ham bizni kontentlarimiz juda ham chiroyli va sizga yoqadigan, sizga foydali bo'ladigan, eng asosiysi sizga foydali bo'ladigan kontentlarni qo'yishda davom etamiz. Albatta buning uchun bizlarni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman va mana shu videolarimizga like'larni bosib, kommentariyalarni yozib to'ldirib tashlaysiz degan umiddaman azizlar. Hammangizga kattakon rahmat. Sizlarsiz bu YouTube'ga erisha olmasdim. Buni takror va takror aytaman. Juda ham xursandman, juda ham. Endi maqsad buni oltinini olishga. Buning uchun 1 million obunachi bo'lishimiz kerak. Albatta qo'llab-quvvatlab videolarni portlatib tashlaysiz degan umiddaman. Like'larni bosib, kommentariyalarni yozib. Albatta bu like'lar menga kerak emas. Bu like bizni videolarimizni katta auditoriyaga olib chiqishga yordam beradi. Albatta bu menga juda ham yordam beradi. Ya'ni videoroliklarim katta auditoriyaga chiqadi. Boshqa odamlarga ham videoroliklarim foydasi tegadi degan umiddaman. Albatta buning uchun sizlarni yordamingiz men uchun juda ham zarur. Azizlar, meni kuzatishda davom eting, albatta qo'llab-quvvatlang. Hammaga kattakon rahmat. Sizlarni yaxshi ko'raman. Kanalni obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, bundan ham zo'r videolarni qilishni davom ettiramiz azizlar. Xayr, salomat bo'ling. Sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling azizlar. Sog'lik eng kerakli.